Men Moriyada qolib ketgan bolalar haqida gapiryapman. Ular jamlovdan chiqmay qolgan. Dong'i chiqqan Moriyo jamlog'idan xotiralar. Zaynab jamloqni yonib kul bo'lishidan bir necha oy oldin tark qilgandi. Ammo u yerdagi hayot xotiralarida saqlanib qolgan. Bilasizmi, do'zaxda yashayotganga o'xshaysiz. Zaynab bilan o'tgan yil dekabr oyida hamma tomoni iflos va qarovsiz Moriyoda tanishgandim. U homilador edi. Bu esa mening chodirim. Bu yerda men chaqalog'im bilan yasholmayman. Salom Zaynab, sizni yana ko'rib turganimdan xursandman. Katta rahmat. Oradan 10 oy o'tdi va hozir Zaynabning sog'lom qizi bor. Mittisalina yanvar oyida Moriyo yaqinidagi shifoxonada omon-eson dunyoga keldi. Salinani bag'rimga bosganimda men hamma narsani unutdim. Yangi hayot boshlangandi. Bolamni ko'rib baxtli edim. Unga qarashim va avaylashim kerak edi. Be careful of it and you should take care of it. Oila hozir Gretsiya poytaxti Afina tashqarisidagi qishloqda bir xonali kvartirada yashamoqda. Zaynabning oilasi Yunonistonga kelganiga bir yildan oshmoqda. Ammo ular hamon boshpana so'rab qilgan murojaatlari ko'rib chiqilishini kutishyapti. Ularga ishlash taqiqlangan, lekin kunlari o'tib turishi uchun pul beriladi. Salina uchun sharoit yaratishni istaymiz, ammo qila olmaymiz. Qo'limiz bog'langan, kelajagimiz mavhum. Balki qochqinlar kamroq bo'lgan boshqa davlatga borishimiz kerakdir. U yerda xavfsiz bo'lamiz. Zaynabning oilasi o'zini omadli sanaydi. Moriyoni qoplab olgan yong'in bir tunda 12 ming odamni boshpanasiz qoldirdi. Jamloqdan ko'chirilgan aksar qochqinlar vaqtinchalik chodirlarga joylashtirildi. Yevropa ittifoqi rahbarlari boshpana so'rovlari 12 haftada ko'rib chiqiladigan va qochqinlik rad qilingan murojaatchilarni tezroq deportatsiya qilishni nazarda tutuvchi yangi bitim ustida bosh qotirmoqda. Yevropaga kelish uchun Afg'onistonni tark etganingizdan hali ham mamnunmisiz? Ha, bir oycha oldin Taliban hujum qilgan vaqt uylarimiz, qishlog'imiz bo'shab qoldi. Agar yaqinlarimiz o'sha yerda bo'lganida, oilamizning barcha a'zosi o'ldirilishi aniq edi. Qochqinlik maqomini olish yo'lidagi uzoq kutish davom etadi. Biroq har qanday ona singari Zaynab ham bolasini yaxshi hayot bilan ta'minlashga qat'iy qaror qilgan. Salina hayotda hamma narsaga erishishga haqli. Men va turmush o'rtog'im qizimiz uchun baxtli hayot yaratishga qodirmiz deb ishonaman.